bismillah alhamdulillah vassalatu vassalam ala rasululloh payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni kim yuvib kafanlagan debdilar bu siyratda mashhur qavlga ko'ra rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yuvishlik va kafanlashda ishtirok etganlar amakilari abbos abbosning ikki o'g'illari fazl ibn abbos va qusam ibn abbos va ali roziyallohu anhu ajmain mana bular hozir rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ahli baytlari hammasi amakilari amakilarini o'g'illari ya'ni va rasulullohni bir xizmatkorlari bo'lgan shu qur'on degan o'sha inson usama ibn zayd avz ibn havala mana shular rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yuvishda ishtirok etganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ya'ni uylarida yuvib uylarida kafallab shu vafot etgan joylarida o'sha yerda ko'mganlar oysha roziyallohu anhu aytganlarki keyinchalik keyinchalikshu o'tmishni qaytari olganimda edi payg'ambarimizni ayollarigina yuvardi deganlar ya'ni o'zlari yuvishlikka harisliklariga ishora qilganlar lekin endi alloh rasulloga shuni ixtiyor qilgan mana amakilari amakilarini bolalari xizmatkorlari shular yuvgan chunki osamati zayd ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bir aslida xizmatkoridek ham bo'lgan chunki usammati zayd zaydni o'g'li zayd rasululloh sallallohu alayhi vasallamni mavlolaridan ya'ni farzand qilib olgan keyinchalik esa bu hukm bekor qilingandan keyin go'yoki xizmatkoridek bo'lib qolgan kishilardan rasulullohni mana shu kishilar yuvdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam yalang'ochlanmaganlar kiyimlari ustilarida turgan holatida yuvilganlar allohu alam